Assalomu alaykum, kanalimizga hurmatli obunachilari va aziz yurtdoshlar. Kanalimiz kuzatuvchilari, bugungi roligimizda Urganch tumanida Hayuda ferma ko'chada aziz yurtdoshlar, bir qavatli 10-30 tushgan 300 kvadrat metrda joylashgan yevro ta'mirdan chiqqan hovli joyimiz barcha jihozlar bilan sotiladi ekan. Birinchi chetdan batafsil ko'rib tanishib o'tamiz. Ekranda mulk egasining nomerini qo'yamiz, prямо o'zidan chiqib gaplashib olasiz aziz yurtdoshlar. Hovlimiz umuman gap yo'qigan, chop katta qurilgan, hayfallar ham qilingan, fasadlar ham, fonlar ham urilgan, aynalar plastik hamlaridan, yurtdoshlar bu yon tarafdan nishondan girib keladi. Hurmatli tomoshabinlar, Xiva yo'lidan, metan zapravka yonidan girib keladi. Bu yon tarafimizda esa belgi ekipajimizning yonidan, eldan marshrut o'tib turgan yurtdoshlar. Yaqinlashtirib kuzatib o'tamiz. Hovlimizda eldan marshrut o'tib turgan. Marshrutdan suv, svet, gazından umuman muammosi yo'q. Eng aldaranda mashina qo'yadigan mestalar ham bor, yurtdoshlar. Stechka bo'lgan, akkuratni qilib. Navoda bo'ldilar, ko'chaga chiqqan, stupenkalari bo'lgan, fasadlari fon qilingan. Gaz suv shishlari bor, yurtdoshlar. Eng demoq ho'chalarni necha qo'yganlar bu yerda, eng kirish eshiklarimiz demir ishlatadi, yurtdoshlar. Narxini keldindan aytib o'tamiz, 550 million so'm. Ekranda mulk egasining nomerini qo'yamiz. O'zlari bilan prямо chiqib gaplashib olaverasiz yurtdoshlar. Dokumentdan muammosi yo'q, shundan ham o'zlaringiz kelib ko'rib olaverasiz. Kirgandan katta dolonimiz 4,5 10 razmerda tushgan, oyoq tiklari yog'och, pol, o'ng tarafining beta profil registrlar, devorlar oboy ajoyib oboylardan qilingan, potoloqlarining gipsokarondan figuralar qilingan, chetlari galagellar qo'yilgan, lustralar ajoyib sifatli hillardan qo'yilgan. O'ng tarafimizda esa bu yerda rakayna o'rnatilgan. Temir kat yo'llari bor. Suv gap turtgan, porna gap yo'q. Gaz, svet, suv bor, bo'yin. Yillar kafellar qilingan aziz yurtdoshlar. Yevro ta'mirdan chiqqan, do'rimizda tez orasida mestalar aziz yurtdoshlar. Chap tarafimizda zal joyi. Yonda bir spalni, siya rakanda yana bir spalni, keyin sanuzel, oshxona, oshxonadan keyin bog' tarafi chiqib, bog' tarafi ham katta qolgan agorot aziz yurtdoshlar. Dolon ham kattagina, ko'rib turganingizdek 4,5 10 razmerda. Yevro ta'mirdan chiqqan, do'g'ri kirib yashayapsiz. Barcha jihozlar bilan sotiladi aziz yurtdoshlar. Hech narsa olib chiqib ketilmaydi, olib chiqib ketiladi barcha. Posuvdan kiyimgachaga olib chiqib ketiladi. O'zlar nima edi juda? Yotadigan ko'rpa to'shak, qavatlari hammasi qoladi. Bu yerda eng avtomatlar o'rnatilgan. Kulchatirlar ham ajoyib, xillardan qo'yganlar, razvetkalar ham, oynalari plastik romlardan, podogonliklari qo'yilgan. Eshiklar ham eng high-tech uslubidagi eshiklar, yorma eshik, mana eshiklar qo'yilgan. Oyoq terimiz yog'och pol, biz zal joyining 4,5 razvetda ishga. Oyoq terining sifatli gilamlardan to'shalgan. Oboylar ham qilingan devorlar. Fotoloqlar gipsokardon bilan qoplangan, lustralar ham osilgan, ajoyib lustralar. Perdalar ham qolining, akkuratni, sifatli, chiroyli perdalardan osqanlaydi. Profil registrlari bor, plintuslaracha o'rnatganlar aziz yurtdoshlar. Akkuratni. Joyimizda umuman gap yo'q, hech yerda qolurmaysa, to'g'ri kirib yashayveradan, hurmatli obunachilar. Ajoyib hovli joy. Aziz do'stlar, kim bir yoqsa ekranda mulk egasining nomerini ko'rsatib, prямо chiqib gaplasha olasiz bizlaringiz. Bu yonda eng spalni, desti bu yonda kattalarga, bu yonda sanuzel. Eshiklar ham ajoyib eshiklardan qo'yilganlar. Perdalar ham osilganlar. Akkuratni. Oyoq tiklari yog'och pol, 3-4,5 razmerda tushgan. Devorlar oboyning, lustralar ham akkuratni hillardan o'rnatganlar, hurmatli obunachilar. Profil registrlari bor. Plintuslarni o'rnatganlar. Bu yon tarafimizda eng sanuzeli xonamiz 3-4,5 razmerda tushgan. 1180 3,5 razmerda. Kichkina emas aziz yurtdoshlar. 3-4,5 bu yonimiz esa 3,5-4,5 razmerda tushgan. Oyoq tiklari yog'och pol, gilamlar döşelgen aziz yurtdoshlar. Ajoyib sifatli gilamlardan döşelgen. Spalni garniturlari bor, devorlar oboy qilingan. Shafon bayning restoran niyabishi xillarini, perdalar chiroyli xillarini, profil registrlari bor. Belaning akvaplastik romlarini o'rnatganlar. Hurmatli obunachilar, hovli joyimizga gap bo'lishi mumkin emas. Mestasam yomon emas. Yurtdoshlar, eldirlar ham akkuratni. Yonimizda esa oshxonasi,
Birimizden 3,5'a 4,5 rəzmiyədə. Bir də yine kokunliyimi bir vitişə, qaz plitələr var. Həm məsə tazadan, yengidən, kulqan, alp gitaradan veya bir də pasuda. Bir də yine xalad yenglərəm var, zürtaşla. Bir də bir yerəsə kir maşinə möcəlləngən kir maşini. San Uziyel'de dörtte zürtaşla. Yürgen bulsanız, LG kir maşinları. Ayakçıları yağaç, bol, akurat, nikolu, primon, kılgalla inək. Al boy. Patologlarımızı Qala yerlərəm qoyulam, pərdələrim asıq ötürəyin çayla. Yanımız yəyək, akfa, plastik ramlarla unat qala işlərini inək. Baxam kətdə, xürmətli amancılar, pişkinə məhz. Zilyonun izonaları amba. Yan başlarına bir stəş şəkli bəzəslə quruğu. Yan tərəfimizə yazıqı. Xaçat xanası barışı yerək yazıb, arıb, gözətib, ödəmiz. İnək. Bu yol etlərini stəş şəkli bəzəslə Qayda hiç bir nesnesine umumun gelip yok ege. Yine. Bir anda halasınızla tapcan kılsanızla ama bu aladı. Yazda oturadan naves kılsanızla yapıp. Onsa barbekü yüzü ötü. Barbekü yüzü ötüp. Şaşı. Bir şey sayısla. Kıladan bir mesta kılsanızla oladı. Yine. Bir de vada protlarım çıkan arkada. Birimiz yazgı hacat hanasa kendisi yurttaşla. Yine. Halucam umumun gelip buluşum. Halucaya. Yine sokkılarım. Bir iş xatarı ölgən pindamitlərəm bələn təkən Fonkılqalla fasadlarını Əcaib mestada, əziz yurttaşla 10-30, 300 kvadratmetrədə caylaşqan xavlı cay Narxını yenə bir istətif ötəmiz Narxı 550 milyon son Ekranda mülkiyyətinin nominini qoyamız Priyamı özü bilən çıxıb gəlişib alıversin Fakat nax pula satıladı ki, əziz yurttaşla İkiləmçi yox Barter bax Bartirini gəlib gəlişə verəsilə. Novbosa Bartirə gəlib, iyəsi bilən, mülkiyəsi bilən gəlib, gəpləşib, Bartir qıla verəsilə, əziz yurttaşla. Hörmətli abunacılar və əziz yurttaşla, Xalucayımızın çalışqayını yenə bir istətib ödəmiz. Qayu, fermə köçədə 1 kvadratlı, 10-a 30, 300 kvadratmetrədə çalışqan Xaluca yevrə təmirdən çıxqan, içində bərçici qazlar bilən satıladı, əziz yurttaşla. Əgər videomuzu yaqqan olsa, like basıq qazansıla, sərəngi videonu taqdım qılarımız, həmməyə sağlıq, salamətlik dilimiz, keyingi roligimizdə görüşüncə, xayirləb qalamız.